Aka, qarang, buni VIN kodi вообще boshqacha chiqyapti. Bu mashinamizni bildim, ukam, kuzov полный almashib, yangi kuzovga hamma narsasi taqilibdi. Hamma bolti yechilgan buni отсек ida. Egasiga ma'lumotini berish kerak buni. Пробег ida ham разница si bor. Yuring. Okey. Qanaqa mashinalar topyapsiz? Bittasini люк i almashgan, bittasini пробег ga aylangan. Bu mashinangizni полный kuzov almashibdi-yu. Aka, Gentra haydagim kelyapti, нормальный sini topib bo'lmayapti-yu. Bu уже uchinchi mashinamiz. Qayerdan topsam bo'ladi Gentrani? Topamiz, aka, sekin shoshmasdan qaraymiz endi. Lekincha, aka, yaxshi ham siz bor ekansiz. Onasini emsin, anu birinchi mashinani olganda 2000 dollar, mana bu mashinani olib qo'yganimda 1000 dollar zarariga o'tardi-da, hozir tushunyapsizmi? Sizgacha bitta zo'r hadyam bor mashinangizga, faqat yo'q demasangiz. Aka, nima hadya, aka? Yuring men bilan. Keling, aka. Mana sizga ballonni Doddaxo'ja Xitoyi eng premiumini tayyor qilib qo'yganman. Зимний ballon sizga, aka. Aka, xijolat qilmang odamni. Aka, nima xijolat bo'lasiz? Xalq e'tiborida yurgan odamsiz. Siz faqat yaxshilik qilasiz. Biz ham yaxshilik qilaylik, aka. Mana shu ballonlarim bilan bor-ku, Amirsoy deysizmi, Chimyon deysizmi, bemalol bosib borib, bemalol qaytib kelaverasiz. Agar, aka, sizni vaqtingiz bo'lmayotgan bo'lsa, choyxonada bo'lasizmi, ofisda o'tirasizmi, sizni yoningizga borib, bolalarim olib borib, ballonlaringizni almashtirib, 1 soat ichida чётко qilib ketishadi. Mutlaqo tekin, aka, xalq uchun. Bundan tashqari, aka, Xitoydan 4 ta konteyner зимний ballonlarni ideallarini olib kelib qo'yganman-da. Umuman muammo bo'lmaydi. Elektromobilni любой turdagi san yangi chiqayotganlariga ham tushadi. Eng qiziq tarafi иномарка haydaydiganlar uchun ham zo'r. Ana зимний ballonni bilasiz, аккуратный taxlab qo'yishadi, xuddi shular uchun. Qarang, joyim shundoq Farxatskiyda kelishadi. Narxlarni ham shahariga qaraganda ancha arzon qilib qo'yganman. Bemalol taqib ketaverasiz. Aka, qayerda taqib beraylik, o'zingiz olib ketasizmi? Olib keta qolaman, aka. Yuring. Va aka, xijolat qilmang, bolalar ortib beradi. Aka, xijolat joyi yo'q, o'zim olib ketaveraman. Hisob kitob kim qiladi, aka? Hisob kitob? Ha? Hadya aytyapsiz-ku. Aka, ko'rib beramizga. Mana sizni chaqirsam 100 dollardan 3 ta mashina 300 dollar pulimni oldingiz-u. Ballonlaringiz 600 dollar bo'ldi. 600 dollar? Ha? Nima bo'lyapti bu yerda? Yo, tinchlik, aka, ko'rib beramizdan kelishibdi. Ballonni narxi 600 dollar desam, akam qarab turibdilar. Shunaqa rahmat desam bularga 3 ta mashinangni muammosini hal qilib berishdi. Ko'rib beramizda, akalar, bularni hurmati bor. Aka, 550 dollar bering shu ballonga siz. Mêlé, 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 millénaire, donne-moi une bonne raison de fêter ce nouveau millénaire. Mêlé, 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 y'en a pour les.